Assalomu alaykum o'zbekistonlik aziz tengdoshlar. Ismim G'ulomjon. Sizlarga Turkiyadan salom yo'llamoqdaman. Barcha O'zbekiston yoshlarini, xususan Uchtepalik yoshlarini ham 30-iyun yoshlar kuni bilan chin dildan tabriklayman. O'qish va ishlaringizga omad va zafarlar tilayman. O'zbekistonimiz har sohada rivojlanaversin. Men ham kelgusida vatanga qaytib, albatta vatanimiz taraqqiyotiga xizmat qilaman. Yana bir bor bayramingiz muborak bo'lsin aziz tengdoshlar.